Nima deb o'ylaysiz? Oliy ma'lumotga ega bo'lish qanchalik muhim? Oliy ma'lumotga ega bo'lish asosiy maqsadi kelajakda yaxshi inson bo'lish, lekin oliy ma'lumotli bo'lib turib mol bo'lganlar ham ko'pda, to'g'ri gap. Bilimi, ma'lumoti oliy emas, asosiy tarbiyasi oliy bo'lish kerak. Muhim, baribir yaxshi ishlaydi, qora mehnat qilmaydi. Kelajakda o'zini yo'lini topish osonroq bo'ladi, deb o'ylayman. Masalan, oliy ma'lumot bo'lganda bu yerga universitetda oliy dars beriladi. Qishloqdagi o'qigan bolalar bilan hozirgi oliygohda o'qigan bolalar bilan yonma-yon qo'ysa, farqi bor-da endi ikkalasini. O'qishga kiradi-da, masalan, qastur davlat ishga kirib, masalan, 2 million, 1.5 million ishga kiradi. Ha, bu yerda kelajagingiz yo'q. Biron ishchisi o'qib ketasiz-da. Endi oliy ma'lumotsiz bo'lsangiz, anaqa ko'chib yurib, o'zining yo'lini topib, undan ko'proq ishga joylashib olsa bo'ladi. Anaqada kasb shunda o'tirib, ofisda o'tirasiz. Kelajagingiz bor-da u yerda. Bundan keyin zamon rivojlangandan keyin har bir kasbga menimcha oliy ma'lumot kerak bo'lsa kerak. Muvaffaqiyat erishish uchun oliy ma'lumot bo'lish shart emas. Shuncha muvaffaqiyat erishgan insonlar hammasi ham oliy ma'lumot emas. O'zining hayotda shu taqdiriga bog'liqda. Insonning intilishiga bog'liq. Shaxsan meni fikrimcha, ko'proq narsani o'rgansa bo'ladi-da. Muvaffaqiyat sirlari yoki boshqa narsalarni. Oliy o'quv yurtlarida muvaffaqiyat sirlarini ochishadimi? Yo, endi shunga o'xshash, shunga yaqinroq narsalarni o'rganib, bir fikr chiqarish mumkin demoqchiman. Hamma narsa inson o'ziga bog'liq, masalan, meni fikrim shu. Ayniqsa hozir dasturlash jarayonida, masalan, umuman oliy ma'lumot shart emas. Bemalol odam o'zi o'rganib, bemalol o'zining kelajagini ta'minlashi mumkin. Fizika sohasiga qiziqaman. Fizika sohasini mendan-da kuchli biladigan o'qituvchilarimiz borligi uchun, darajamni oshirish uchun. Demak, muvaffaqiyatga hozir erishish uchun oliy ma'lumot kerak. Muvaffaqiyatga erishish uchun oliy ma'lumot kerak emas, oliy ma'lumotni bilimi kerak menga faqat. Muvaffaqiyatga erisha olasiz agar o'zingizda tajriba yoki qanaqadir yo'nalish bo'lsa. Aliz biznesmen katta odam bo'lsa, u bilan ham muvaffaqiyatga erishib keta olasiz. Nu, bu oliy ta'lim, o'quv sizga bir aynan yo'l ochib beradi muvaffaqiyatga erishib ketishingiz uchun. Buni ham o'rni katta. Muvaffaqiyatga erishish uchun odam kuchli bilimga ega bo'lish kerak, shuning uchun ham kerak deb o'ylayman, lekin agar oliy ma'lumotli bo'lmasdan hayotda o'z tarbiyasini olgan bo'lsa ham muvaffaqiyatga erishish mumkin. Misol qilib tadbirkorlarni juda ko'pchiligini keltirishimiz mumkin. Unda nimaga oliy o'quv yurtlariga odamlar shuncha odamlar mana topshiryapti? Balki ular muvaffaqiyatda oliy ma'lumotli bo'lsam qo'lga kirsam kerak deb o'ylashsa kerak. O'zingizcha? Menda ikkalasi ham. O'zi oliy o'quv yurti qanaqadir muvaffaqiyat sirlarimi yoki yo'llarini ko'rsatadimi, ko'rsatmaydimi? Albatta, buni bora-bora vaqt ko'rsatadi ham deb o'ylayman, chunki hozir zamon kelajak o'qiganlik. O'qiganlikka. Albatta. Demak, o'qish kerak. Albatta, o'qish kerak. Faqatki qanaqaki anaqa iqtisodiyot sohasida tavakkalchilar, biznesmenlar uchun ba'zi oliy ma'lumot bo'lish mumkin emas, lekin iloji boricha til bilish, savodli bo'lish juda muhim. Oliy ma'lumotli bo'lish o'z odam o'ziga. Unda nimaga o'zingiz mana konkretno oliy o'quv yurtiga topshirgansiz? O'qigim kelgan, to'g'risi. O'qish maqsad bo'lgan. Siz kutgandek natijalarni beryaptimi yoki bermayaptimi? Hali unchalik emas, to'g'risi. Nechinchi kursiz? 2-chi kursman. 2-chi kursiz. Endi kimga qanday? Men muvaffaqiyatlarimni shu oliy ma'lumotga ega bo'lgandan keyin erishganman. Hammaga har xil iqtidor berilgan. Kimdir bilim orqali, kimdir bir biznes orqali bo'lishi mumkin. Kimdir yana uma talanti bo'ladi-yu, rassom, chiroyli chizadi yoki bir aktyorlik anaqasi bir mahorati bor. Hamma tomonlama bo'lishi mumkin. Nafaqat bilim orqali. Bilim orqali bo'lsa plus. Tezroq yetish mumkin. Ko'plar dashi siz medium oliy o'quv yurtlariga o'xshab kirganda, shunda ularda bor shunaqa. Oliy o'quv yurtida ular ko'proq keyin topib, uni rivojlantirib, sezib, o'shani rivojlantiradi keyin. Aynan muvaffaqiyatga erishish uchun qaysi ma'noda aytishingizga qarab, misol uchun muvaffaqiyat har xil bo'lishi mumkin. O'qishga kirish ham bir muvaffaqiyat, ishni amalga oshirish ham bir muvaffaqiyat. Maqsad qo'yish kerak, maqsadga intilish kerak. Mening maqsadim o'qishga kirish. Kir bo'lganman. Endi uni 5 bahoga bitirib, xudo xohlasa, yaxshi ishchilik qilish. Bu ham muvaffaqiyat. Agar o'sha narsaga erisha olsam, ishga kirish uchun diplom uchun oz ko'pchilik o'qiyapti deb o'ylayman. Diplomsiz demak, sizni hech qanaqa joyga ishga qabul qilishmaydi. Yo, ishga qabul qiladi. Endi diplom bilan tezroq ishga kirsa bo'ladi-da. Nimaga kerak? Harakat qilish kerak muhim. Unda oliy o'quv yurti umuman nimaga kerak unda? Shunchaki men diplom deb o'ylayman. Ishda kimdir diplom so'rayapti. Lekin so'ramayapti lekin. Nima jihatlari borki, deylik o'zingizni farzandingiz. Farzandingizga qanaqa tushuntirasiz buni? Oliy o'quv yurtiga tushib topshirishing kerak, chunki deb nima deysiz? Yaxshi odam bo'lasin deysiz. Yaxshi odam qo'yaptim oliy o'quv yurtida. Endi bilmadim endi nima bo'lyapti. O'zimiz ham tushunmaymiz, to'g'risi. Lekin o'qiyurmiz. O'qiyurmiz. Ota-onamiz o'qityapti shu. Mana siz o'zingiz stok istormi?
birinchi kursda bo'ldim shu yerda. Ha, endi birinchi kursda. Endi birinchi kursda. Nima beradi deb o'ylaysiz? Ta'lim olamiz, oliy ta'lim. Nima nimalar beradi deb o'ylaysiz? Stipendiya beradi. Nimaga aynan talaba bo'lish tanladingiz? Endi ota-onam orzusi, mening orzum emas. Menga diplom kerak emas. Shunaqa. Kerak. Oliy o'quv yurtida juda ham ko'plab sifatlarga ega bo'lib chiqadi bu yerda. Men bunga ishonaman, chunki biz o'zimiz ham endi bilmayman, muvaffaqiyatga qanchalik erishdik. Shu kungacha bo'lgan, shu kungacha kelgan yutug'imizga shu universitet ko'p sababchi bo'lgan. Shu ko'tarish uchun kerak. Nima beradi mana konkretno sanasak? Bilim beradi, nima beradi? Hamma narsa beradi. Mening fikrim topshirish kerak deb o'ylayman. Nimaga? Endi O'zbekistonda shunaqa-da. Kerak bo'lsa kerak. Kerak bo'lsa kerak. Nima degani bu? Qanaqa? Xami yo'qmi? Ha. Aha, talabasiz. Nega talaba bo'ldingiz? Endi harakat qildim. Chunki yanada balandroq nimalarga erishish uchun. To'rsinitsa ochiq qilib aytsa, uydagilarga majbur qiladi. Aytadi, oliy ma'lumotli bo'l, o'zingni nimang bo'ladi, shunaqa. Lekin men unaqa deb o'ylamayman. Nima desam, o'qishga topshirish o'rta million odam bo'lish uchun kerak faqat. Odi 2.5 million 3 millionlik olish uchun. Muvaffaqiyatga erishish uchun o'qishga topshirish umuman kerak emas. Sababi boshida hech kim maslahat beradigan odam bo'lmagan. O'rniga dasturlashga bor, ingliz tiliga bor, IELTS o. Shularni eplasang bo'ldi, muvaffaqiyatga erishasan degan odam bo'lmagan. Shuning uchun bilmasdan universitetga kirib qo'yganman. Albatta kerak. Albatta. Nima uchun kerak? Bolalarimiz hozir taraqqiyot ketyapti. O'qisa, hamisha o'ziga, bolalariga foyda, o'zimizga foyda. Bizani hozir prezidentimiz hamisha bizlarga yo'l ko'rsatib qo'ygan. Hamisha o'qish kerak. Birinchi o'rinda men o'qishni hisobga kiritaman. Ha, konechno gibi bo'lish kerak. Nimaga? Nu yo'q joy qolyapsiz hozir. Na, qilmaymiz. Olmay turing-da. Yo'l ketishadi. Assalomu alaykum. Bitta savol beramiz. Fikringiz qiziq. Nima deb o'ylaysiz? Muvaffaqiyatga erishish uchun oliy ma'lumotga ega bo'lish kerakmi, kerak emasmi? Nimasi yomon savollar? Muvaffaqiyatga erishish uchun oliy ma'lumotga ega bo'lish kerakmi, kerak emasmi? Kerak, albatta. Kerak. Nima kerak? Aytyapsiz ko'zingiz. Muvaffaqiyatga erishish uchun kerak, albatta. O'qishi plus tomonlari. Sana bersiz. Nima beradi o'qish? Ish beradi o'qish. Oila beradi. Qarang, nima deb o'ylaysiz? Fikringiz qiziq. Fikringiz shunchaki.